Joriy yilning 10-oktyabr kuni O'zbekiston prezidentining temir yo'l transporti sohasini tubdan isloh qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori imzolandi. Unda temir yo'l transporti sohasini bosqichma-bosqich isloh qilishning ustuvor vazifalari, xususan temir yo'l sohasini transformatsiya qilish va raqamlashtirish ishlarini jadallashtirish bo'yicha aniq vazifalar, raqamlashtirish yo'nalishi bo'yicha 19 ta banddan iborat bo'lgan topshiriqlar belgilangan. Mazkur qaror ijrosini ta'minlashning dastlabki bosqichi sifatida esa joriy yilning 30-oktyabr kuni O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati yangi IT markazi foydalanishga topshirildi va uning samaradorligi yuzasidan ommaviy axborot vositalari uchun ma'lumot berildi. Bugun IT center ochilish marosimida bitta yo'nalishni olib qaraydigan bo'lsak, yagona darcha tizimida e-nakl dasturi ishlab chiqarilgan. Bugungi kun holda bu e-nakl dasturi o'zimizda temir yo'lda foydalanayotgan mijozlar uchun yaratilgan, ya'ni yuk jo'natuvchi, yuk qabul qiluvchi, undan tashqari ekspeditor tashkilotlar vagon egalari uchun yaratilgan tizim hisoblanadi. Bu ancha yengillashtiradi, qog'ozbozlikni oldini oladi. 7400 dan ortiq tashkilotlar bu programma, ya'ni yagona darcha tizimi orqali foydalanadi. Har oyi 25 mingta yuk tash hujjatlari bugungi kun holati bo'yicha o'sha tash ishlari olib boriladi. Qog'ozbozlikdan kelajakda voz kechiladi. Maqsad kelajakda masofadan turib ilovalar orqali temir yo'l xizmatlaridan foydalanish. O'zbekiston temir yo'llarida asosiy faoliyati va daromadi yuk tashishdan iborat. Bugungi kun holati bo'yicha, ya'ni bugungi iqtisodiyot bo'yicha ancha talabga javob bermaydi. Hozirgi qog'ozbozliklar, har xil mijozlarga og'irgarchilik, misol uchun oldingi anaqa bilan solishtiradigan bo'lsak, mijozlar juda ko'p tashkilotlarga murojaat qilishga to'g'ri keladi. Ya'ni yuk jo'natishdan oldin arizalar to'ldirilishi, stansiyalar bilan muloqot qilishi, undan tashqari temir yo'llardagi korxonalar bilan o'zaro ishlashiga to'g'ri keladi. Lekin kelajakda bu tizim o'sha qog'ozbozlikdan voz kechib, ya'ni onlayn tarzda masofadan turib o'sha prilojeniya orqali, ya'ni mobil ilovalar orqali foydalansa bo'ladi. Ancha qulayliklar yaratiladi. Ma'lum qilinishicha, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatida yangi tashkil etilgan IT markazi mijozlar hamda ularga xizmat ko'rsatuvchi xodimlar uchun bir qator qulayliklarni taklif etmoqda. Birinchidan, markazda temir yo'l sohasining barcha yo'nalishlarida faoliyat yurita oladigan eng sara va chet el kompaniyalarida tajriba orttirgan malakali 24 nafar dasturchi jalb etilgan. Endi ular orqali mijozlarga tezkor, qulay va sifatli xizmat ko'rsatadi. Shu bilan birgalikda mobil va web ilova, foydalanish uchun qulay interfeys, eri orqali shartnomalarni tizim ichida yaratish va imzolash, yo'nalishga asosan tarif qiymatini avtomatik hisoblash, tashish uchun onlayn ariza qoldirish kabi qulayliklar tashkil etilgan. O'zbekiston, ya'ni ichki tashuvlar hozirgi kunda boshlangan. Aytib o'tganimdek, 25 mingta elektron yuk hujjatlari har oy rasmiylashtiriladi. 7400 dan ortiq temir yo'l xizmatlaridan, ya'ni yuk tashishlardan foydalanuvchilar ro'yxatdan o'tgan va foydalanib kelmoqda. Kelajakda bu ko'rsatkichni 100% ga olib chiqmoqchimiz. Ya'ni qog'ozbozlikdan, yuk tashish hujjatlaridan voz kechib, elektronlashtirilgan holda, ya'ni hisob-kitob, yuk tashish hujjatlarini onlayn tarzda rasmiylashtirish, temir yo'l bilan bog'liq ekspeditor tashkilotlar, yuk vagon egalari bor, ularga ham alohida programma bo'yicha kiritilgan, ya'ni hamma narsa onlayn masofadan turib boshqariladigan temir yo'l xizmatini yanada qulayroq va ixchamroq qilib sharoit yaratib berish asosiy maqsadimiz. Shuningdek, mazkur dasturlar orqali yuk terminalini tanlash, yuk tushirish bo'yicha xizmatlarga ariza qoldirish, vagonlarni joylashuvi to'g'risida 24/7 rejimida ma'lumot olish mumkin. Bundan tashqari, mijozlar onlayn chat orqali maslahat olishlari, vagon kelishi haqida oldindan bilishlari, sarf xarajatlarini doimiy nazorat qilish, shu bilan birgalikda onlayn shaklda o'z taklif va e'tirozlarini qoldirishlari mumkin. Bu IT markazni eng asosiy maqsadi shu yuqorida aytib o'tilgan prezident qarorini ijrosini ta'minlash hamda mijozlarga sifatli servis xizmatlarini ko'rsatishlik uchun dasturlarni ishlab chiqarishdan iborat bo'ladi. Biz bu ishlarni boshlashda eng avvalo O'zbekiston Respublikasi raqamli texnologiyalar vazirligi bilan hamkorlikda ishni boshlaganmiz. Bu vazirlikni bizga bergan ko'rsatmalari, yo'nalishlari bo'yicha O'zbekiston temir yo'llarida raqamlashtirish yo'nalishini arxitekturasini biz belgilab oldik. Ana o'sha arxitekturaga asosan biz har bir yo'nalishimiz bo'yicha sohalar kesimida qadamma-qadam raqamlashtirish ishlarini boshlaganmiz. Bu ishlarimiz eng boshlanishi, birinchi qadamlari bu bilan biz temir yo'llarimizni to'liq raqamlashtirish degan fikrdan yiroqdamiz. Bu birinchi qadamlari. Kelajakda shu dasturlarimiz hammasi oxiriga yetgandan keyin mijozlarga, yo'lovchilarga hamda temir yo'lchi ishchi xodimlarining ishini yengillashtiradigan yagona bir tizimni yaratamiz deb umid qilaman.